Assalomu alaykum, yurtdoshlar, kanalimiz kuzatuvchilari. 8 etaj toza domimiz 6 etajida 2 xonali kvartiramiz под ключ holatda jihozlanma sotib olgan aka. Lokatsiyani tanishtiradigan bo'lsak, yurtdoshlar, Xorazm ko'chadamiz, e'tibor beramiz. Bu yon tarafga ketadigan bo'lsangiz, vokzalga ketasizlar, bu yoqqa ketadigan bo'lsa, aeroportga ketasizlar. Bu yoqdan to'g'ri chiqadigan bo'lsangizlar, детский больница taraf, bu yoqqa ketadigan bo'lsangizlar, областной роддом taraf bo'ladi. Yurtdoshlar, shu yerimizda Kapital bank bor, shuni orqasida 8 etaj toza domimizni 6 etajida 2 xonamizni jihozlar bilan sotib olgan, birgalikda yurib danishib chiqamiz. Ketdik. Yurtdoshlar, 6 etajga yetib keldik. Har etajimizda 3 xonadan bo'ladi. Podyezdlarimiz keng, liftini ega. Liftlarimiz полный ishlab turibdi. To'g'rimizdagi 2 xonali kvartirani ko'rib chiqamiz. Под ключ holatda jihozlar bilan sotib olgan ekan. Bismillah. Videoni tirming ko'ramiz, yurtdoshlar. Uyimiz под ключ holatda bo'ladi. To'g'ri kirib yashaladi. Kiyim kechaklardan kelaversa, посуда larimiz, xudo xohlasa, mebellardan tayyor bo'ladi. Kelganimizdan keyin koridor, e'tibor beramiz. Zamonaviy ishlangan potoloklarimiz, mana har bir narsasini ahamiyat bersangizlar, uyimiz в общем zo'r, kompakt ham ishlangan. Bu yerimizda yana прихожая mebellarimizni e'tibor beringlar. Вешалка lari, yana bu yerda кружка yerlarimiz, bu yerimizda yana зеркало miz ham bor. Zamonaviy hamma narsasi. Bu yon tarafimizda girish qismi, ko'cha eshiklarimiz ham yaxshi eshiklardan qo'yilgan. Tushuntirib boradigan bo'lsak, yurtdoshlar, o'ng qo'limizda санузел, кухня, bu yon tarafimizda спальный, zal bo'ladi. Oyoq kiyimlarimiz yaxshi laminatlardan urilgan, e'tibor beramiz. O'ng qo'limizdan санузел dan tushuntiradigan bo'lsak, bu yerimizda yana санузел, vanna tualet joyimiz bu yerda joylashgan. Potoloklarimiz yana матовый, натяжной. Bu yerimizda vannasi, душевой, bu yerimiz kabinali, yana e'tibor beramiz. Kafeldan chiqib turibdi. Bu yerimizda yana koko unitazlarimiz qo'yilgan. Umonliklarimiz, aristonlarimiz shu yerga o'rnatilgan bo'ladi. Bu yon tarafimizda ham сушилка larimiz ham bor. Eshiklarimiz ham yaxshi eshiklardan qo'yilgan. Oq eshiklardan foydalangan, yurib olmazdik. Аккуратный holatda uyimiz. To'g'rimizda кухня, купейный, e'tibor beramiz. Почти berimiz 3 xonali desak ham bo'ladi. Кухня mizni o'zida mana o'tiradigan ustayimiz bor. E'tibor beramiz. Televizorlarimiz bu yerga o'rnatilgan. Bu yerimizda mana dekorativ ishlangan. Potoloklarimiz ham, e'tibor beringlar. Освещение si ko'p. Sal lipirdab turgan bo'lishi mumkin. Освещение ko'pligini shunday effekt berib turibdi. Bu yerimizda yana o'tiradigan мягкий larimiz bor. Полный ovqatlanadigan yerimiz tayyor. Yonimizda кухня mebellarimizga ham e'tibor beramiz. Холодильник larimiz, yana bu yerda kir mashinalarimiz, hammasi paket. Bu yerda yana gaz plitka, вытяжка larimiz. Bu yerimizdan tenda mana yonib turadi. Mebelimizda. Bu yerimizdan ishlab oynalar tuzatganlar, e'tibor beramiz. Хрустальный посуда larimiz qo'ysangizlar ham bo'ladi yana. Bu yerimizda registrlar tashalgan. Uyimiz аккуратно tuzatilgan. E'tibor beringlar. Bu yon tarafimizda yana oynadan ishlab tuzatganlar, полка latib. Televizorimizni ham kattasidan qo'yib qo'yibdilar. Мягкий lardan в общем gap yo'q. Yaxshi sifatli narsalardan ishlangan. Niyat etgan yurtdoshlarimiz bir like bosib, chiroyli o'z fikrlaringizni qoldirib o'tasizlar. Bu yerimiz купейный, полный yuriydi. Xohlasangizlar bu yoqdan ham ochib paylasangizlar bo'ladi yana. Ikki taraf ham yuriydi. В общем gap yo'q. O'ng qo'limizda спальный. Спальный miz ham zo'r, в общем gap yo'q. E'tibor beringlar, zamonaviy ishlangan. Pardalarimiz tayyor. Bu yerimizda двухконтурный котёл larimiz o'rnatilgan. Yana gaz, suv, свет dan muammo yo'q, yurtdoshlar. 8 etaj toza domimizni 6 etajda bo'ladi. Спальный garnituralarimizni ham e'tibor beringlar. В общем gap yo'q. Аккуратный bo'lib chiqqan. Bu yerda ikki dona светильник ham tashalgan yana. Bu yerimizda turimos stenni oynalarimiz ham yonib turadi. Yurib olmazdik. Bu yerda taburetkasi bor. Bu yerimizda mebellarimiz ham joylashgan yana. В общем zo'rab joylashgan. Gap yo'q. O'rni-o'rnida qo'ygan ham narsani e'tibor berib borsangizlar, dizayndan gap yo'q, в общем. Fonimiz ham hozirgi chiqib turgan fonlardan. Bu yerimizda zal, mehmonxona. Potoloklardan в общем gap yo'q yana. Dekorativniy olib chiqqan, в общем. Hamma yerda освещения lar zo'r. Kam tashlamoqlar, ramkalar tashalgan стена larimizni. Bu yerimizda yana oynasi. Registr tashalgan, pardalarimiz tayyor. Yon tarafimizda televizor zona bo'ladi. Gilamlarimiz ham yaxshi gilamlardan to'shalgan. Yurtdoshlar, shunda buni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 57 ming dollar deb turibdilar. Kim ham ma'qul bo'lsa, ekranimizda berilgan nomerlarimizga chiqaverasizlar. Sotiladigan uylaringiz bo'lsa, bemalol telefon bilan sotishda yordam beramiz. O'qishing uja kanaladi. Obuna bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar. Bizani chiqqan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rib borgan bo'lasizlar. Dokumenti 100% tayyor. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon olasizlar. Niyat etgan yurtdoshlarimizni Alloh taolo hammaga yetirsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.